Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum MTV shouni orzu qilib kutadiganlar. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, orzu qilib kutadiganlar Dilnor O'tkir aka, ayni shuning uchun dasturimizni boshlashga tayyormiz hozir. Albatta, kayfiyatimiz har doimgidek a'lo. Shahrimizda bo'layotgan, umuman respublikamizda bo'layotgan qurilishlar, o'zgarishlarni ko'rib insonni ko'zi quvonadi Mirshakar. Kimni ko'zi, kimni ko'zoynagi quvonadi baribir. Ha, xalqimizga yaxshi kunlarda xizmat qiladigan to'yxonalar bor-ku. Bor. Ana shu to'yxonalarni oldiga yaqin orada qavat-qavatli, ko'p qavatli avtoturargohlar qurilar ekan. Bu juda ham zo'r bo'ladi, chunki yarim soat aylanib yurmaysiz-da endi. Joy qidirmaysiz-da. Shunday bo'lasiz, mashinam 2-chi etajda, 3-chi, 4-chi, 10-chi etajda deb xotirjam mashinani qo'yib kirib ketaverasiz. Lekin qaysi to'yxonani oldida avtoturargoh qurishga sharoit bo'lmasa, diqqat. U to'yxonani faoliyatini o'zgartirishga, ya'ni boshqa ish bilan shug'ullanishga imkoniyat yaratilar ekan. Demak, endi ular to'yxona emas, tug'ilgan kunxona bo'ladi. Kichkina yarmini turargoh. U keyinchalik kelajakda bo'ladigan ishlar, lekin eng asosiysi MTV show, ya'ni milliy kanalni avtoturargohi mana shunday. Avtomobillarimiz joy-joyda turibdi, demak biz ham joy-joylarimizni egallasak bo'ladi. Boshladik. Marhamat. MTV show ko'rsatuvi boshlandi va biz har doimgidek siz aziz muxlislarimizni yangiliklar bilan tanishtirmoqchimiz. Mirshakar, telefoningiz qanaqa? Telefon. Yaxshi telefon tutasizmi? Endi qimmatbaho telefon tutasizmi? 5 yil oldin zo'r telefon edi. 5 yil oldin? Hozir ham o'sha telefon. Demak, yaxshi ekan-da, uzoq ehtiyot qilib tutayotgan ekan. Ehtiyot qilib. Dunyoda shunaqa qimmatbaho telefonlar bor. Masalan, iPhone 6 telefoni juda qimmatbaho telefon hisoblanadi. Uncha-muncha odamni qo'lida ko'rmaysiz. Yo'q, bor, O'zbekistonimizda ko'p, ko'z tegmasin. Faqat millionerlarda va talabalarda bor-da. Ana shu iPhone 6 telefonini Google kompaniyasining sobiq xodimi Allen Scotti $300 yig'ib ishlatib yurganda hamma qoyil qolgan ekan. O'zi yig'ib, albatta, bozorga borib, Yangobod bozoriga, o'sha yerdan ehtiyot qismlarini olib, uyda o'zi o'tirib, kelaylab bir iPhone 6 ni shunday yasab, $300 tushgan ekan shu telefon. Gap bo'lishi mumkin emas. Biz shunaqa velosiped yig'ardik bolalikda. Mana o'sha Allen Scottining rasmi, telefondagi rasmi. Ko'rdingizmi? Ko'rdimaga, hunari bor xor bo'lmaydi. Albatta, kallani ishlatish kerak. Kallani ishlatish kerak. O'qiganda gap ko'p. Aziz yurtdoshlar, yana bir yangilik. Kuni kecha Toshkentda katta bir restoranlarda ustoz san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayevning tavallud ayyomi nishonlandi. Muborak yoshlarga, qutlug' yoshlarga yetganliklari, yubiley yoshiga yetganliklari munosabati bilan O'zbekistonimizni, nafaqat O'zbekistonimizni, balki qo'shni davlatlardan san'atkorlar kelishib, ustoz san'atkorni muborakbod etish sharafiga muyassar bo'lishdi. Bilasiz, Mirshakar, ana shu tadbirda men ham ishtirok etdim. Milliy kanalimiz xodimlari, barcha san'atga aloqador insonlar qadam ranjida qilishdi. Mehmonlar orasida bir insonga ko'zim tushib qoldi. Bu inson bizni millatdoshimiz, kosmosni, ya'ni fazoni zabt eta olgan fazogir Solijon Sharif bilan ham ko'rishdik. Ana shu kishini tadbir davomida aytgan so'zlari, hatto ana shu 200 kun fazoda yurganlarida ustoz san'atkorni, ya'ni Sherali Jo'rayevni qo'shiqlari kosmik kemaning ichida yangrab fazogirlarimizni ko'nglarini ko'tarib turgan ekan. O'zimiznikida. Demak, yer egallab bo'linganida endi fazoga chiqyapmiz Sherali Jo'rayev. Albatta, albatta. Bir san'atkor ko'tarilsa shu darajagacha bo'lsa-da. Ko'tarilsa kosmosgacha ko'tarilar. Gap bo'lishi. Biz ana shunday xushxabarlar bilan quvnoq kayfiyatda MTV show ko'rsatuvini davom ettiramiz. Aziz tomoshabinlar, ana endi MTV show ko'rsatuvimizga biz mehmon taklif qilganmiz va bu mehmon bugungi suhbatdoshimiz ajoyib san'atkor, mumtoz qo'shiqlar ustasi, O'zbekiston xalq hofizi Orol Mirzo Safarovni kutib olamiz. Marhamat. Choy qo'ydim. Hofiz,
Ya rahmat, mehmon do'st kanal ekan, kanal cho'p. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Rahmat, xudoga shukr, salomat. Yaxshi keldingizmi, qiynalmasdan? Rahmat, o'tkir aka, rahmat. Rahmat. Sizlardan MTV show'ga Oral Mirzo keldi, alomatdir. Bu ko'rsatuvni ko'rmaganlar bir umrga malomatdir. Shu ko'rsatuvda o'bayotgan o'tkir jonim bir umrga salomatdir. Bir shakar nima dedim sizga? Oral Mirzo aka shunaqa gapga chechan, askiyaga zo'r inson dedim. Mana isbot, ko'rdingizmi? Og'zingizdan chiqmasdan yoqingizga shartta yopishtiradi. Bu hali achmagan xamirning ichidan patir bor. Men shuning uchun bugun dastur davomida jim turib eshitaman faqat. O'rganishimiz kerak ekan. Yo, juda ham jim turmang, har zamonda harakat qilib turing. Harakatda barakat. Rahmat. Oral Mirzo Safarov. Bu nomni allaqachon muxlislar yaxshi bilishadi. Xonanda sifatida bir san'atkor sifatida yaxshi bilishadi. Lekin Oral Mirzoni pedagogligini uncha-muncha odam bilmasa kerak. To'g'ri. Uni ustiga men ham ozgina bexabar joyim bor ekan, hozir quloqimni bir chekkasidan eshitib qoldim. Dotsent Oral Mirzo Safarov. Endi o'tkir aka, mana 1992-yilda endi hozirgi 5 yil bo'ldi, mana ikkita institut poydevorida yangi institut tashkil qilingan, bilasiz, O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti da faoliyat yurg'izyapmiz. Men yuragimdagi to'lqinlanib turgan bir hissiyotni gapirmoqchi edim. Mustaqil bo'lganimizdan keyin hammamiz ham shu kabel televideniye o'rnatganmiz, uyimizga kabel televideniye bor hammamiz uyimizda. Xo'p. Shu Rossiyadagi kanallarni ko'rib havas qilardim, bizani O'zbekistonimizda ham, bizning respublikamizda ham shu telekanallarning soni ortsa, rang-barang ko'rsatuvlar bo'lsa-yu, shu ko'rsatuvlarda biz ham ishtirok etsak deb chin ko'ngildan niyat qilardik. Mana shu milliy telekanalni ochilishi bu faqatgina bizning ma'naviyatimiz uchun, bizning telexazinamiz uchun juda ham ulug', juda ham bir yuksak ish bo'lganini bugungi kunda o'zi ko'rsatib turibdi. Negaki bu kanalni mavzulari, eshitirishlari, rang-barangligi 7 yoshdan 70 yoshgacha mo'ljallangan juda ham serqirra bir differensial kanal deb hisoblayman. 3 yoshdan 90 yoshgacha davring. Endi mayli, endi xalqimizda 7 bilan 70 ga anaqada bizda shunaqa merka olinganda bizda endi merka. Institutda domlalik qilasiz, dars berasiz, yuzlab, balki minglab, 10 minglab shogirdlar chiqargansiz. Bizni o'sha mumtoz san'atimizni, mumtoz kuy qo'shiqlarimizni bir qoyil maqom qo'yadiganlari bormi? Pichoq qilinadigani bormi? Albatta. Bu sohada bizni O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutini xalq ijodiyoti fakulteti, milliy qo'shiqchi kafedrasi ham qo'limizdan kelgancha mana shu kattagina jamoamiz bilan birgalikda shu xalqimizga munosib xizmat qiladigan, kelajakda bizani o'rnimizni bosadigan munosib va shu mehnatda o'qishda mustahkam kadrlarni yetishtirib berishga harakat qilyapmiz. Bu sohada albatta ozgina shu bizni ommaviy axborot vositalarimiz ham shu o'zlarini targ'iboti bilan, tashviqoti bilan bizga yordam berib yuborishsa, ishimiz yana ham yurishardi. Yana ham bir obrazli qilib aytganda, nur ustiga a'lo nur ish bo'lgan bo'lardi. Bilmadim necha yillar bo'ldi Oral Mirzo, o'sha konsertda ham birga ishlagandik Ozodbek Nazarbekov konsertida. 2009-yilda. 2009 ekan, mana 8 yil vaqt o'tibdi. Shundan keyin shunaqa bir hit darajasiga yetadigan duet bo'lmadi. Yo'q, 2009-yilda esida bo'lsa, aprel oyi juda ham ser yog'in kelgan. Deyarli yo ertalab yomg'ir yog'ardi, yoki konsertga borishimiz arafasida shu Toshkent juda ham ser yomg'ir bo'lib, aksiga konsertdan keyin havolar charaqlab ochilib ketib qolgan. Ha, o'shaning uchun har kuni xol bo'lib kelarmidingiz? Shuning uchun xol bo'lib kelardim. Chunki bilardim, konsertdan keyin albatta quruqni berishlarini bilardim-da. Yo, konsert tashkilotchilari Oral Mirzo quruq, Oral Mirzo quruq deyishardi. Men aytdim, ana xol bo'lib kelyapti dedim. Yo'q, xol bo'lib kelishim tabiiy. Men ham hozir bo'lib o'tiribman, ko'rib turibsizmi? Xol telefon qilganda qurib bitgan Oral, qurib bitgan Oral ta'na qilasiz. Agar qurib bitganda peshnamdan ter chiqarmadi. Mana shu Oralni qurmagandan dalolat mana shu. Mirzaka, Oral Mirzo Safar bilan biz juda do'stona aloqadamiz. Qo'ng'iroqlashsak, boshqa qilsak. Endi Mirzaka, mana shu xalqimizni ardoqli san'atkorlari Botir Muhammadxo'jayev, Obid Asom, mendan ancha qarz bor ikkalasini. Chunki 17 kun davomida bularni borib asbablarini sozlab berardim. Borsam nuqul rubob bilan dutorni sozib tushib o'tirgan bo'lardi. Telefon qilishardi, qayerdasiz? Chiqading, maxsus bo'lib qoldi, kelib sozlab bering. Men bularni quloqini burab sozlab beryapman, keyin payzolib chiroyli bo'lgan o'sha narvon guruhi
o'lkir Muhammad Xo'jayev juda chiroyli improvizatsiyalar bilan, chiroyli gaplar bilan o'sha haqiqatda konserti menimcha o'sha Narvon guruhi bilan o'sha Ozodbek Nazarbekovning chiroyli bir bahsi va keyin o'sha biz Ozodbek bilan birga ijro etgan mana shu shukronalik qo'shig'i konserti boshqacha bir bezadi. Ozodbek Nazarbekov bilan duet aytganimizdan keyin Obid akam negadir shu kuni kayfiyati bo'lmadimi? Sal shu g'ayirligi keldi, kayfiyati buzilib aytdi. "Ey, menga qara oral" dedi. Ozodbek Nazarbekovning senga o'xshagani bitta sinov chiqib qo'ygan bo'lsa, men jamiyat yiltimasi 30 ta sinov chiqib qo'yaman dedi. Kim aytdim? Bu sizning qaqa Surxon guruh tarqigan Obid Asomov va Ko'rxon guruh bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Futbolga ham ishqiboz Orol Mirzo. Juda endi fanatsiz Orol Mirzo. O, endi mana qaysi komandaga muxlislik qilasiz? Endi agar qilsak o'zimiz vatanimizdan boshlaylik. Albatta men Paxtakor komandasining 37 yillik muxlisiman. O'xo. 1910 yoshimdan 79 yilda Paxtakor shu aviahalokatga uchragandan keyin yangi Paxtakor tuzildi. Lekin o'shanda men futbolga qiziqishim shu sharhlovchilarni mahoratidan kelib chiqib shu sharhlovchilarni yordami bilan futbolga qiziqqanman va futbolga muhabbatim oshgan. Bu masalada hammamizni ustozimiz mana bu 81 yoshini nishonladilar. Ajoyib ustozimiz, umrlari uzoq bo'lsin. Ahvor Imomxo'jayevni keyin biz futbolga qiziqqan vaqtda rus tilida ham sharhlashardi. Roman Turpishev, Valeriy Mashayev, Viktor Levin degan o'sha sharhlovchilar bo'lardi. Ahbor akam 46 minut sharhlasalar, u ruslar 44 minut sharhlashardi. Shu 90 minutda bo'lib olishardi. Endi o'shandan boshlab mana endi chet el komandalaridan albatta Germaniyadan Bavariyani yaxshi ko'ramiz. Haligi suyunchidagi Shermatga o'xshagan gapda bu ham endi. Savol beradi-yu, ada bizaga o'xshagan yana shunaqa futbol komandasi bormi desa, endi Tursunboy bilishimcha bizada bo'lmasa kerak-u, lekin negrlarda Toshkent bor deydi. Har bitta kinofilmni so'zi, har bitta futbol o'yinini sharhi, hammasi Orol Mirzoni yodida shunaqa. Xotirasi juda kuchli inson. Hatto telefon raqami bormi, boshqalar eshitganini birpasda yodda saqlab qoladi. Mana 176-1109 da sizniki, to'g'rimi? Ayting. Mana. Orol Mirzo aka, kodi nechchi kodi? 90-lik. Kodi 90-lik. To'y va marosimlaringiz o'tkazar ekan xizmatda. Reklama qilib beryapman, rahmat sizga. Kechasi bilan telefon jiringlashdan to'xtamaydi. Bezuv qilib qo'ying, ko'zini yumib qo'ying, bo'ldi, tamam. Futbolni siz sharhchilardan bilganman, qulog'imda qolgan, bir umr eslab qolganman. To'xtamasdan hali miriqib tinglardim jon yuragim bilan dedingiz. Albatta. Futbol sharhlashchi sizga qo'yib bersa, sharhlay olasizmi? Albatta. Qiyinchiliksiz, chunki axborot akamdan ko'p narsa yodlaganmanman. Mana masalan, salom aleykumlardan boshlaydigan bo'lsak, diqqat qiling. Toshkentdagi markaziy Paxtakor stadionidan gapiramiz va ko'rsatamiz. Milliy televideniyaning kamera mikrofonlari Toshkentdagi markaziy Paxtakor stadioniga o'rnatilgan. O'zbekiston 26-chi milliy chempionatining navbatdagi turida Paxtakor o'z maydonida Lokomotivni qabul qilyapti. Uchrashuvning 2-chi bo'limi 20-chi daqiqasida hisob hamon ochilgani yo'q, 0-0. Bu orada Lokomotivning hujumchisi Marat Bekmayev Paxtakor darvozasi tomon berilgan 11 metrlik jarimani aniq darvozaga yo'llay bilmadi. Demak, maydonda teng kurashlar ketyapti. Har ikkala komandaga ham biz omadlar tilaymiz. Lekin men bir narsaga tan berganim, qarang, o'sha paytdan yuragimda qolib ketgan men muxlis bo'lishimga sabab bo'lgan dedilar sharhlash. Hozir aytib berdilar, lekin o'yin haligacha o'sha 2-chi taymning 20-chi daqiqasi haligacha hisob ochilmagan. Hozir ham shunaqa o'yin. Orol Mirzo juda askiyaga monand inson. Bemalol shu O'zbekistonimizda faoliyat yuritayotgan askiyachilarni davrasiga qo'shilib, o'zi askiyachilarni davrasiga uncha odam qo'shila olmaydi. Yo'q. Orol Mirzo, sizlarga qo'shilishdan xudo saqlasin. Yo'q, askiyachilarga. Albatta shunday topdi. Askiyachilarga. Lekin Orol Mirzo tap tortmasdan qo'shiladi. Kimligiga qaramasdan gap bilan savalab qoladigan odatlari bor. Bir joyda o'tiruvdik, kimdir baliqchilikni maqtab qoldi Mirshakar. Orol Mirzo hozir eslaydi. Juda baliq ko'p ko'lda. Shu qaramasdan shunday qarab o'tasiz, 8 ta baliq chiqaveradi desa, yonimizda o'tirgan Orol Mirzo, "Ja, men boradigan joy ekan" deydi. Menga qarmoq shart emas, qo'lim bilan ushlab olaveraman endi. Lekin haqiqatdan uncha-muncha askarchini mot qiladigan odam ekanlar lekin. Albatta, albatta. Ustozimiz ko'rmagan bo'lsak ham Rasul Qori Mamadaliyev degan ustozimiz o'tganlar, endi tambur sozini chalishda, ashullarni maromiga yetkazib, tepa-tepa pardalarda aytishda u insonni oldiga tushadigan bo'lmagan.
Lekin shunga qaramasdan shu askiya masalasida ham shu Rasul Qorakami oldida ancha-muncha shu askiyachilar o'sha zamonni shu vodiydagi eng katta shu Abdulhay Maqsumga o'xshagan, Jo'raxon Po'latovga o'xshagan, Yo'ldoshxon Nosirovga o'xshagan, hatto G'anjon Toshmatovga o'xshagan shu so'z ustalari ham shu Rasul Qorakadan sal ixtiyotroq bo'lishar ekan. Ha, shuning uchun ko'pchilik holatlarda Rasul Qoraka ko'p emaska qilmas ekanlarda o'zi paytini poylab turib shu ko'tarib bir marta yerga urar ekanlar, shundan keyin so'zni o'rniga qo'yib aytar ekanlar. Undan keyin gap sig'maydi. Ha, u askiya qilishni oldin uzr ham so'rab qo'yar ekanlar. Mabodo birantalaringizni xafa qilib qo'yadigan bo'lsam, bir beandishiroq so'zlar aytib qo'yadigan bo'lsam, oldindan sizlardan uzr so'rayman deb u nimasini olib qo'yar ekanda. Bu san'atkorning madaniyatliligidan dalolat bergan. Albatta, albatta. Lekin siz uzr so'ramaysiz, bilasizmi? Shartta otasi qo'yasiz. Yo'q, endi uzr so'rashga o'zingizga fursat bermaysizlar. Boshlasalaring ham, boshlamasalaring ham askarchilar davrasida, qiziqchilar davrasida turib qoladigan birinchi uzrdan boshlab qo'yaman. Shoyat bir haftaga yetadigan. Ha, shu uzrim inobatga o'tsa. Yo'q. Bir shakar aka, men bir haftalik emas, bir yillik uzr so'raymanda, chunki men ko'p ko'rishaman. Ha, uzr so'rasangiz, so'rang. Pulmul so'ramasangiz bo'ladi. Yo'q, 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 yo'q. So'ramasam ham berasizlar uni baribir. Anor Mirzo studiyamizga kirib kelayotganlarda qo'llarida soz bilan kirib keldilar. Ko'rdim, olib qo'ydingiz. Shakar, lekin bu soz bir boshqacha soz. Torni bilamiz. Torga o'xshaydi-yu, lekin nomi Manzurmi, ha? Albatta. Nomi Manzur juda bir qadimiymikin, bilmayman. Ha, yo naqshlari shunaqa bir ko'rsatyaptimi menga? Hozir o'zlari gapirib beringlar bemalol. Bilib olasiz. Anor Mirzo, labbay. Shu Manzurni sizning qo'lingizga bersam-da, buni siz olib qo'yuvdingizmi? Ha, men omborxonaga qo'yib qo'ydim. Ha, rahmat. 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 Sozga bunaqa bir pasda sahnada omborxona ham qurib olgan ekansiz-da. Qo'yningdan to'kilsa qo'njingga deb-a? Endi O'tkir aka. Nima soz bu? Bu soz. Sovg'ami? 1991-yilda O'zbekiston Respublikasi mustaqillikka erishgandan keyin 27-dekabr kuni Respublika yosh xonandalarini Kamolat 91 ko'rik tanlovini finali o'sha Yubileyni saroyda o'tkazilgan. Biz 14 kishi finalga chiqqanmiz va shu ko'rik tanlovida mana shu Manzur sozi taqdim etilgan. Va men buni bu sozni o'shanda ko'rik tanlovida juri hakamlar hay'atining raisi bo'lgan inson ustozimiz 70 yoshga to'ldilar, mana umrlari uzoq bo'lsin. O'zbekiston xalq artisti Alisher Navoiy nomidagi davlat mukofotining laureati Sherali Jo'rayevni shaxsan o'z qo'llaridan qabul qilib olganman. Va shu chorak asrdan beri mana shu soz men bilan hamdam, men bilan ham nafas. Hurmatli teletomoshabinlar, Anor Mirzo Safarov Manzur sozi bilan. Sho'x jamta kuylaridan shu rohat degan kuydan bitta parcha chalib beraman. Qani marhamat. Mana suhbatimiz orasida ustoz san'atkorlarni esladik. Qiziqchilar bormi, askiyachilar bormi, xonandalar bormi, sharhlovchilar bormi? Sharhlovchilar bormi? Qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar, yoshi ulug' ustozlarimizni bir yodga oldik. Albatta. Bilamiz, sizni eshitish qobiliyatingiz hali juda mukammal. Bitta eshitgan narsangiz, siz xotiringiz juda yaxshi. Hozir sizga bir endi shou bo'lgandan keyin MTV shouni o'ziga yarasha qolib qoladi. Albatta, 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 albatta. Bilasiz, sizga hozir ana shu ustozlarni eslaganingiz uchun ustoz san'atkorlarni qo'shig'idan bir shingil eshittiramiz. Xo'p, bo'ladi. Faqat kimligini men aytmay, o'zingiz ayting. Xo'p, bo'ladi. Xo'p, eshitingchi qaysi? O'zbekiston xalq hofizi Jo'raxon Sultonov. Hozir yangilaydiganda menimcha eshitmasdan ham topsangiz kerak. Sal uchini chiqarib yuboringlar, bo'ldi. Uchta nota. Bo'ldi. Kamoliddin Rahimov O'zbekiston xalq artisti. Xo'sh, kimni eshitdingchi? Endi bunisi boshqatdan beringlar marhamat.
bu ulardan ham oldin yashab ijod etgan. Bu masalan ularning ota bobosi bo'lgan ekan-da bu bolalar. Yo, buni boshdan bilmadim. Yo, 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 marhamat, beringlar qo'shiqni. Sizga adashroq bular. Mana siz Orolsiz. Umman guruhimi. Rahmat. Shpargalka uchun rahmat. Mana shu bir-birimizni qo'llab-quvvatlay yuramiz. Lekin ancha kuch ketgan ekanda shu xush ketgan shu bolalar. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan aziz Mehr Abdullayeva. Yo'va adol tanovari, adolat tanovari. Navbatdagi qo'shiq. O'zbekiston xalq artisti Orif Hoji Alimaqsumov ko'cha bog'i birinchi. Ha, ana endigi hozir sizga eshitiradigan qo'shig'imiz shaxsan sizga juda yoqadigan, siz sevib tinglaydigan muxlislarni qalbidan juda tez vaqtda o'rin olgan. Hop, hop. Xolas, kalom eshting. Ajoyib. 5 4 3 2 1 mo'jizaga bu menga adash bo'lmasa kerak har holda. Yo'q, yo'q, yo'q. Umid qilaman keyin. Bir yangi guruh chiqdi, Maroqandami degan guruh chiqdi. Yashang. Yashang. Bu nimadan dalolat beradi? Yoshlar murabbiyi, ustoz, san'atkor darajasiga yetishgan O'zbekiston xalq hofizi Orol Mirzo Safarov mumtoz kuy qo'shiqlarini ham zamonaviy estradiyani ham nazardan qochirmaydi, hammasi kuzatishda, hammasini tinglaydi, hammasidan xabardor. Yoshlar ehtiyot bo'linglar. Qurlalay ko'z qurlalay tingingdan mo'lalay tiyallo aytganingda ohangingga yo'l qilay haddur. Yashang soy aka. Ana, ana endi Orol Mirzo, hozir o'zingiz mana tilimni qichitdingiz. Aha. Sizni hozir MTV show ko'rsatuvini markazga taklif qilamiz va siz bilan gaplashadigan gap bor. Bo'ldi, bo'ldi. Aziz tomoshabinlar, hurmatli yurtdoshlar, MTV show ko'rsatuvida milliy kanalda 70-70 raqami xizmat qilib ishlab turibdi. Bemalol SMS yozishinglar mumkin hamda ovozli xabar qoldirishinglar mumkin. 70-70. Orol Mirzo, hozir o'tirganimizda ustoz san'atkor, O'zbekiston xalq artisti Soyib Xo'jayev ovozlarini o'xshatdingiz. Juda ham taqlidlarga ustasiz. Siz taqlid qilmagan san'atkor, xonanda yo'q. Bir shingil bir eslating, bir mazza qilaylik, eshitaylik. Sevimli san'atkorimiz, ustoz san'atkor Nabirahim. Xalqimizning yuragi ham qalbi bilan o'sha bilgan, siz bilgan Rahim Namomadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, qarsaklaringiz. Orol Mirzo, Hamzu Marfi ham ovozlarini bir paytlar o'xshatardingiz-a? O'xshatib turadi, hozir ham qanday harakat ko'raychi? Sen ham bizga xiyonat qilding, yetovlar. Tozimni unutding. Tommaysan. Olib tanish. Sening qilgan ishing pusilmonchiqda bormi, yetovlar? Shu 3-4 yil birga ishladik, O'zbekiston xalqasi turna zip ovozlaridan. Qani-qani, ustoz san'atkor. Xo'ja O'zbek. Olib kiring Abdullatifni. G'oyat og'ir va muhim bir tadbir bor shayxim. Abdullatif, Abdullatif oqpadar o'g'il. Nechun yo'q uchinchi oldim. O'zbekiston xalq artisti Abbos Bakirov ovozlari. Qani, qani, qani. Sen haqsan o'g'lim. Jonim parcha otamlar nogohlantirishga urindim. Lekin bu qattiq qirg'inlarning boshida turgan xonning o'zidir. Nechun sen ham yongan yuragimga zahar sochasan? Ba'zi bir mulohazalaringni oyingnikidan farqi yo'q o'g'lim. Xayr, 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 xayr. Orol Mirzo, mana siz aktyorlarimizni, kinoaktyorlarimizni ovozlarini o'xshatyapsiz, lekin xonandalarni ham taqlid qilasizmi? Xonandalarga? Ha, endi ular ham xafa bo'lib qolishmasin. Qani, qani, qani. O'zlari ruxsat berganlar, yubileylarda ham, shu 60 yoshlik yubileylarda ham ovozlarini o'xshatganimdan keyin boshqa joylarga gaplashganimizda ham men uchun reklama ovozim o'xshatib yur deganlar fotihalarni olganman. O'zbekiston xalq artisti juda ko'plab shoda-shoda orden medallar sohibi G'ulomjon Yoqubov ovozlari. Qani. Tikilib, tikilib qaraysan xumor ko'zlaring
kada insan parmağım yolmasa mükinip utanıp utanıp karaysan. Şu katırabıya kıyamdan kim bultra karagan bozam kereydi, uruşmayın, tükürüp karagan bozam kereydi şimdi için. Gülüm eke, Aral Mirza, devam etmemiz. Lekin juda ham xavfli odam ekanlar. Juda. Telefon qilib xohlagan odamni ovozda siz bilan gaplashishlari mumkin. Ehtiyot bo'ling. Ha, shu kim bilan oldi berdingiz, qarzingiz yo'qmi? Bunaqa ishlar ham bo'lgan. Bir shakar aka, siz ehtiyot bo'ling shuning uchun ham. Shuni aytaman. Siz ham ovozni yozib oldim. Kompyuterda hali mirshakar.uz degan joyga yozib qo'ydim. Bo'ldi, bo'ldi. Endiki haqiqatdan juda yaxshi. Endi xonandalardan yana kimlar bor? Xonandalarda mana O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, ajoyib ustozimiz Faxrnaga Umarovni eng sadoqatli shogirdi. Hamkasbimiz Hojakbar Hamidov bobozlar. Qani, qani. Jamoling asfini oy necha yildin eshitmayman. Agar yetsa olmasa olinga oyoq yetgan chakit Game. Endi o'tkazgan. Xo'yr. Buni mundarijasi ko'p, ovozlar o'xshatsak. To'g'ri aytasiz, sizni bisotingiz, boyligingiz, ichingizdagi gap-so'zlaringiz, tong'otar ham gaplasak tugamaydi, Aral Mirza. Fanateka. Fanateka. Lekin haqiqatdan agar konsert beradigan bo'lsangiz, bitta o'zingiz gala konsert bersangiz bo'lardi. Albatta, shuncha san'atkor. Shuncha san'atkor. Aral Mirzoning ichida shuncha san'atkor. Shuncha san'atkor bor ekan, qara. Boshqa mehmon taklif qilish hojati ham yo'q. Shuncha nima reklamada aytsa bo'ladi-da, O'zbekiston xalq qobizi Aral Mirza Safarovning yaqin konsert. Konsert mehmoni yana Aral Mirza Safarov bo'ladi. Bemalol aytsa bo'ladi. Hayır. Endi xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Aral Mirza, ko'rsatuvimiz asta-sekinlik bilan poyoniga qarab kelyapti. Shu poyoniga kelmasa deb xudodan so'rab turdim, barib yetarkan-da. Yo'q, hali kelgani yo'q. Kelgani yo'qmi? Tomoshabinlarimizga keyin ko'rsatuvgacha omon bo'linglar deymizda. Hozir sizni sahnamizga, MTV Show ko'rsatuvining sahnasiga taklif qilamiz va Aral Mirza Safarovdan bitta qo'shiq eshitmasak, menimcha Mirshakarni ham, meni ham, ijodkor guruhimizni ham tomoshabinlarimiz kechirishmasa kerak. Ko'rsatuvimiz kimtik bo'lib qoladi-da bir joyi. Albatta, albatta, albatta. Sizlarni chiroyli kunlar qarsagilar ostida Aral Mirza Safarovning mikrofon oldiga taklif etamiz. Sizlarga hamisha yaxshi kayfiyat, yurtimizga tinchlik, osmonimiz hamisha musaffo bo'lishini tilab qolamiz. Omon bo'linglar azizlar. Xayr, salomat bo'ling. Marhamat. Oh, should we in a last night?
tebiyeyi.